Uzoq samiyman. Tushundingmi? Sanlarga sabr qilganimmi shuncha yil? Xo'p bo'ladi deganimmi? O'g'lingni yig'ishtir. Qil telefon. Efirda o'tiribdi. O'chirsin efirini. O'chirsin efirini. Qur'on o'qisang qo'taq bormi? O'g'ling алкаш bo'lib amyalab yuribdi katta xotinlarni. Ol o'g'lingga telefon qil, o'chirsin. Infarkt qilib o'ldiraman sanlarni. Menga qara. Ro'para qo'shning, mahalla komiteting, пиздец qilaman. Allohdan qo'rqsang, o'g'lingni o'chir, videosini tashlayman. Onami gapirib o'tiribdi. Bo'l. Ey, ey, bir oyog'ing go'rda, bir o'g'lingni ovozini o'chirasanmi, yo'qmi? Ha, unaqa gaplar gapirma, ko'tingda bo'qing borda sani oilangni. Gapirmasligim uchun давай telefon qil, o'chirsin efirni. Efirni o'chirsin. Menga ro'para qo'shni sikib tug'dirib qo'yding-ku, birovni bolasini ota deb yuribdi. Ha, sani o'zingni o'g'lingni aytgan, давай bo'l, o'chirsin, ayt. Bor, ayt, o'chirsin, ayt deyapman. Menga qara, o'chir, sani Alloh urganidan kasalvansan eri xotin. O'chir, bor, ayt. Ayt, o'chirsin, san menga qara, to'xta, erkakmisan? Men senga borib bolamni olib bordimmi? Eshigingni taqillatdimmi? Bir narsa so'radim, o'g'ling amyalaq o'g'ling 4 oydan beri aliment bermadi. So'radimmi? Yo uyingga borib urush qildimmi? Ammama qisib o'tiribman. Rasmingni 1,5 oy oldin olib tashlaganman. Yo'q, olganim yo'q 4 oydan beri. Menga qara, qog'ozi menda. Dada, qog'ozi menda. Menga alimentiga qo'tag'imni qo'ydim. Efirini o'chir. Efirga kirmaydi. Efirga kiradi, oilangni parokanda qilaman. O'gay qizlaringga qo'shib. Ayt o'g'lingga o'chirsin. Mani unutsin. Qo'taq deyapsan. Qo'taq deyapsan. O'g'lingga ayt. Ayt o'g'lingga, ilmi amalchi sanmi, manmi? Сука! Folbin sanmi, manmi? Ayt o'g'lingga, nimaga tuhmat qilasanlar bo'lmasam, nimaga o'g'ling tinchlik bermayapti menga? Menga qara, videoing turibdi-yu, jinniromisan? Sen Allohga solganingdan menga qara, o'g'ling valati zino bo'lib amyalab yuribdi. Nima qildi 2 yildan beri? O'g'ling kim bo'ldi 2 yildan beri? Bitta алкаш, bitta amyalaq bo'ldi. Videolarni tashlab beraman, ko'r. Menga qara, sen Xudoga solganingdan o'g'ling meni sikib tug'dirib qo'ydi. Men uyingga borman. O'g'lingni tilini tiy, men bilan gaplashma. Xotiningni o'ligini chiqarib qo'ymay, давлениясini oshirib. O'gay qizlaring yordam berolmay qoladi senga. Qil. Men sen hech kim emassan naxuy menga. Qil. Sen dushmansan menga, dushmansan sen. O'g'lingni ovozini o'chirmagan. Men o'g'ling bilan ishim bo'ldimi? Seni uyingga bordimmi? Tek qo'yib tinch qo'ysin. Kim bilan yuraman ishi nima o'g'lingni? Kim bilan yuraman ishi nima? Ha, qil o'g'lingga hozir telefon. Efirda o'chir, jalabni bolasi deb qil.